Assalomu alaykum, akalar, YouTube ishqibozlari, shlakablokchi akalarimiz uchun поддон mahsulotlarimiz bor. Bundan tashqari pollar, konteyner pollari, darvoza tepa deydi. Shunaqa mahsulotlar bor. Eshikboz, eshik ruchkalar, 3x1 listlarimiz bor. Hamma mahsulotlardan bor, akalar. Kimga qanaqa mahsulot kerak bo'lsa, eshik listlarimi, aloqaga chiqaverasizlar. Поддон larimiz ham, mana, 1000 taga yaqin поддон imiz bor. Shu oyoqchalari bilan beriladi qo'shib. Narxini telefon qilsalang aytamiz, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Pol mahsulotlari, konteyner listlari, konteyner mahsulotlari hammasidan bor.